Jismoniy tarbiya va sport aholi salomatligini asrash, yoshlarni komillikka chorlaydigan, mamlakat imijini mustahkamlaydigan muhim omil sifatida bugun mamlakatimizning yuksak e'tiboridagi sohalardan. Davlatimiz rahbari boshchiligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida ta'kidlanganidek, endi sportchilarni tayyorlash va seleksiya qilish bo'yicha mutlaqo yangi tizim joriy qilinadi. Ko'zlangan maqsadlar, yangi imkoniyat va qulayliklar soha vakillari uchun ham ishonch ham e'tibor sifatida ularni yanada fidoyilik keçirilmoqda. Prezidentimiz boshchiligida jismoniy tarbiya sport sohasini rivojlantirishga qaratilgan juda ham dolzarb selektor bo'lib o'tdi. Bunda ilmiy tadqiqot ishlarini, ayniqsa jismoniy tarbiya sport sohasida ilmiy pedagog kadrlar tayyorlash masalasiga juda ham tanqidiy yondashildi hamda munosabat bildirildi. Bu sohani rivojlantirishga qaratilgan o'sha xorij tajribasilashtirish, o'rganish hamda xorijda malakali mutaxassislarni, ya'ni o'sha yerda ilmiy pedagog tayyorlashlarga alohida e'tibor qaratildi. Hamda mana bizga ma'lumki, o'sha selektorda har bir soha rivojlanishi borishi bilan unda turli sohalar kesimdagi muammolar paydo bo'ladi. Mana shu muammolarni ham bartaraf etishda, o'rganishda shu kesimdagi turdosh fanlarni, ya'ni joriy qilish ham juda ham zarur hisoblanadi. Mana shu yo'nalishda sport dietologiyasi, kardio mashg'ulotlar yo'nalishini hamda mana shu sport muhandisligi yo'nalishlarini tashkil qilish ham belgilandi. Mana shu yo'nalishlarning tashkil qilinishi shu yo'nalishdagi sohalarning ertaga sohalarda mutaxassislarning tayyorlanishi jismoniy tarbiya sport sohasini ilmiy nuqtai nazardan rivojlanishiga juda ham katta ta'sir qiladi va o'ylaymanki, yaqin bir yillarda o'z samarasini beradi. Davlatimiz rahbari tomonidan hozirgi kunda mahallalarda 5 tashabbus olimpiadasi tashkil etilganligi va bu bo'yicha ishlar tizimni olib borilayotganligi to'g'risida fikr bildirildi. Aynan mana shu 5 tashabbus olimpiadasi va unga kiritilgan 9 ta sport turini bo'yicha musobaqalarni tashkil etish, aynan mahallalarda tashkil etish bo'yicha bir qator ishlar olib borilmoqda. Shu qatori O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya universiteti ham aynan mana shu tashabbusga o'zini xayrxohligini bildirib, bir qator ishlarni o'zi amalga oshirishni maqsad qilib olganmiz. Jumladan yangi 2022-23 o'quv yilida aynan bizda tahsil olayotgan bitiruvchi bosqich talabalarining amaliyotlari aynan mahallalarda tashkil etilishi bir dastur sifatida shakllantirildi. Ya'niki bunga chuqurroq kiradigan bo'lsak, aynan bitiruvchi bosqich talabalari o'zlarining doimiy yashash joylaridagi mahallalarga jalb etiladi va aynan o'sha joylarda mana shu 5 tashabbus olimpiadasi tarkibiga kiritilgan 9 ta muhim sport turi bo'yicha bilamiz, ularda ko'nikma mavjud, murabbiylik xususiyati bor. Aynan sport turlari bo'yicha, aynan shu yuqoridagi sport turlari bo'yicha musobaqalar tashkil eta olishadi. Mana shu musobaqalarni tashkil etishda va sportchilarni saralashda, seleksiya qilish jarayonlarida o'zlarini faoliyatlarini ko'rsatish mumkin. Aynan ular uchun alohida dastur ishlab chiqiladi amaliyotchi talabalar uchun va mana shu dastur asosida ular joylariga chiqib ketishadi, mahallalariga, doimiy yashash joylariga va vaqt bilan o'sha o'zlariga biriktirilgan o'sha amaliyot rahbarlariga o'zlarining ma'lumotlarini, hisobotlarini berib turishadi. Bu orqali aynan chekka hududlarda, o'sha mahallalarda avvalambor ommaviy sport bilan shug'ullanishga jalb etamiz. Yoshlar, uyushmagan yoshlarni, mahalla tarkibini, aholisini. Bundan tashqari, aynan sport turlari bo'yicha yoshlar o'rtasida seleksiya ishlarini tashkil qilish uchun ham aynan bir muddao hisoblanadi.